Assalomu alaykum hurmatli ko'ruvchilar. Salomatsizlarmi? Hurmatli Qadamjoy Janliqlari YouTube kanalining qatnashchilari. Men bugun Qizilqayadaman. Kecha kunlari tuni Qadamjoy bo'layotgan WhatsApp gruppasiga bir yaxshi bir ayol qayrildi. Muhtojligi jönünde ma'lumot aytdi. O kishining aytishi bo'yicha kuyovisi janağı seroz pechenmenen oruvatdır. Oşol seroz pechenmenen oruvata tuşuga qayrildi, jardam bersеңиздер деген maksatda. Düşüngenler boldu, biroq düşünbegenler mashenik, to'g'ri emas degan so'zlar dagı aytishdi. Oşonu çintөгününü bilip, oşo jolug'up, jolug'ishayli degan oyda keldik. Kechagi qayrilgan inson oşol Qizilqaya bozorining Женский рядda sotuvchi bo'lib ishlayotgan. O'shani izlab ketayotgan chag'im hozir borib yo'liga qolsam. Yaxshisilar. Женский ряд degan yer shul bu. Gulhayo degan qiz qaytdi ishlaydi. Gulhayo degan. Tanishsizlar? Продавец bo'lib ishlayotgan. Gulhayoni taniysizmi? Yo'q. Продавец bo'lib ishlayotgan. Yaxshisiz? Gulhayo degan qiz ishlaydi, shunday sotuvchi bo'lib. Gulhayo. Boshqa klient. Çay içip geliyordu. Ana, assalomu alaykum. Gulhayoxon sizmi? Ha, men. Sizni joyingiz ishlaganda? Ha, men. Ha, yaxshi. Gulhayoxon, kecha siz bilan suylashgan bloger menman. Ismim Taji Muhammad. Qadamjoydan bo'laman. Siz kecha murojaat qildingizda, qayrildingizda. Kim edi? Kuyovingiz ati? Zahirjon. Zahirjon Turalov. Shu jonda ma'lumot berasizmi? Uyga borib bir joy syomka qilaylikmi? Ashna qilaylik. Yetti nima qilish kerak-da? 1.5 ga topshirish kerak, ha. Hop. Ay, mayda kutib turadimi unda? Uyga borib Nimani? gaplashib turib turaylik. So'rin nima qilib turing bo'lmasa, so'rga o'tirsang bo'laveradi. Bo'laveradi. Hurmatli ko'ruvchilar, menaka Gulhayoni men izlab topdim. Hozir ham uyiga boramiz, uyiga. Mashinangiz bormi? Ha? Böyle videoda tortganini ketyapti. Ashunga Okta sana. Ha, xolos. Poyez yo'ldan bu yoqqa burilayotganda. 13. Ha. 13 sonday. Sonday var. Shunday, ha. Hurmatli ko'ruvchilar, menaki men o'sha poligon degan yerga keldim. Uni ortimda turgan darvoza shol Minov Zahirjonning uyi ekan. Hozir chaqirdik deb suylashamiz hozir. Ko'p yildan beri o'rayotgan o'sha seroz pechin deb diagnoz chiqaribdi. Qolgan so'zni birini o'zidan, jana ayolidan, tuğandaridan bilaylik endi. Assalomu alaykum. Madam Minib Zahirjon. Assalomu alaykum. Minib Zahirjon siz bizga qayrildi-da, siz to'g'ri ayolingiz o'xshaydi. Madam Gulhayo.
O'sha turali keldi-da. Siz o'zingiz suylab berarsiz? Ha, o'zingiz tanishtiring. Men Turg'uta shahrining men Aminov Zarjani 83-yil qildim. 2017-yildan beri shu payt men o'g'riyim. Bir bu o'shda borib chiqtiradi. Keyin mana oxirida kecha 12-da chiqdim. Banisadan 12-mayda. O'shunda oxirgi analizi mana F4 degani bu siroz pechin degani ekan. Mana bu qirg'isi ko'rsataman. Mana viruslarning kolичество bor. Buni yapganimda F3 bo'lib chiqdi mana. Bu hepatitga o'ta turgan joy ekan. F4 bu hepatit E siroz degani. Bu elak degani, boshqa o'tadi degani F4 qirg'isi. Bunisi bu yil 12-mayda tushdim oxirgisi. Keyin menda hozir boshlandi siroz. Indiyaga aloqaga chiqdik, vrachlar birlashdik. Aytdi vrach, lekin boshlandi siroz. O'shanda qorni shishganmi dedi, qornim shishmagan dedim. Siydik paklanmagan dedim. Shishadi ekanda, qorin shishib, siydik bo'lib ketadi. Siz oyog'ingiz degansiz, siz faqat quvvatingiz bor, qancha tez harakat qilsangiz o'shuncha jintig'i bo'ladi deb Oldin olib. tez harakat qilsa, o'shuncha tez yaxshi bo'ladi. Bitishi o'ziga qiz borligida tezroq qilish kerak deb vrach bizga shuni maslahat berdi. Hozir elga eldan shu yordam so'rashga murojaat qilyapman. Ularga bizga berdi 30 ming dollar ketadi ekan. Dollarga. O yoqda vrachlar bizga chiqarib 30 ming dollar ketadi deb bizga hisobini chiqarib aytdi. Donor hozir ukam bo'ladi deb o'tadi. Mana shunga qayrilgani shu. Demak, sizda diagnozingiz o'sha Indiya o'lkasiga borish kerak. Indiya suylashdingiz. Yoshlar ham bor. Anan donordagi ukam o'zim bir tug'an. Hozir Rossiyada hozirda topshirdi, men ertaga jinta ekan uniki. Men jo'natsa uni ham dag'i vrachga ketamiz. Uni ham o'zlarini. Keyin ma'qul bo'ldi desa Rossiyaga kelibdi ukam. Yaxshi. Shunga o'sha elga qo'ygan shuncha yordam beringlar. Kim qo'lidan qancha yordam kelsa harakat qilib yordam beringlar deb murojaat qilyapmiz. Mana akaxon qoldi. Shu akaxon sizlarga xayr. Endi hozir 4 bolam bor, 3 qizim, mana kenjatoyim bu. 3 qiz, bir o'g'il bor. Hozir ular tayinasinikida kanikulga ketishdi 3 qizim. Shu bu yoq cho'nqotam. Men ukam rahmatlining bolasi bor. Bu yoqda o'tib ketgan. Sizning otangiz o'tib ketganmi? Otasi ham o'tib ketgan. Bolamda bu dargan jardam berib qo'ydi. Opam 2006 rakmigan. Bir yildan keyin bir tug'an ejam o'tdi. Bu ham mana shu siroz orqali o'tib ketdi 2017-yilda. Shunday bo'lib hozir menda ham daha shunday siroz chiqdi. Ejangiz flormini o'rganmidi. Shu o'rmidan ajib og'ridi. 10 yildan oshiq og'rib, oxiri opamdan keyin o'tib ketdi. Siroz. Opangizdagi o'rmini. Opam rak. Boshqa o'rmini. Rakmigan o'g'ri. Siz ne deysiz? Men bir tug'an bolasi bo'lib, tamam bir prichinam jigar bilan og'rib Otamam shunday. Men ukam ham rahmatli ukamda yonimda shu bola jigaridan ele shu og'rib bo'lib banisada qilib yon Alloh qanday bo'lsa da bir yordam qarab turib nima qilsam Xudoim Alloh shifosini bersin, duolar qilamiz.
Elimiz koyup inşallah. bir Kırgızstanda yaşayan elder emas, büt ele migratsiya жүрgөндөр, Amerika başka jakta tanıgan bir ele Kırgız emas, başka uluttagı tuğanımızdagı biz köp elbiz da. Sizde taşıyıp Kuday buyursa, oşo sizdin hazır ekranda çıkıp turgan vizitleringizge kotoruşup, koldop kuvattaytın ümittöbüz biz da. Dua kılarız. İki yıl murda Özbekistan tarihine yani çok olanlarda ular içip gördüm. Ularda 30 gün içtim. Rezultat bu var. Bir kötü şimdi 8.000 virüsüm 19-20 ketken. 2 yılda barıp aşı tabiplerden geldi. Çöplerini içip gördüm. Burada payda sütüm, жылтын üstüne işte. Daha şey. Ben 2017'den beri jatamda. Oşta областной больницада жатам. Gastroenterologiyada kardiologiyada lечение olib turaman. Ana shu axir rezultatimda endi siroz bizga jintin chiqarib berdi apparatda. Shu qayrılışım endi. Kim qancha qo'li yordam berishini so'rab qolamiz. Birdi bersang Alloh hammalarning mingga qaytaradi inshaalloh. Sizlar ko'p qilsin demoqchiman. Shu Assalomu alaykum hurmatli yurtdoshlarimiz. Bizni qarilishimiz sizlarga jiyanimiz bor edi. Akam o'g'li bo'ladi. Oti Zoirjon. Shu ozmoq shu 17 yildan beri og'rib keladi. Lecheniyalar olib oxiri bo'lmadi, sirozga o'tib ketdi. Biz sal mablag'imiz sata bo'lgani uchun, yetkazolmaganligimiz uchun shu elimizga, yurtimizga qarilishga majbur bo'lyapmiz. Sizlardan iltimos, yordamlaringizni ayamasalaringiz. Ukamni, rahmatli akamni o'g'li bo'ladi. 4 ta farzandi bor, 3 qizi bor, bir o'g'lisi bor. Sal mablag'dan qiynalganim uchun elga murojaat qilgan joyimiz. Bizdan qo'limizdan kelganicha Alloh yordam beryapmiz inshaalloh yo'lida. Yordam berayotganlar bo'lyapti. Nasib bo'lgani uchun shu elga qarilishga majbur bo'ldik. Sizlardan iltimos, yordamlashib qo'yinglar. Iltimos sizlardan.